Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Ulug'bek Gamer va bolalar, yaxshimisizlar? Bo'lyaptimi ishlaringlar? O'qishlar yaxshimi? Bolalar, kechirasizlar, anaqa man YouTube kanalim aktiv tushib ketibdi, bolalar, iltimos anaqa qilinglar, like bilan подписка ni ayamanglar, oldingidek bo'lmayapti juda. Iltimos, man harakat qilyapman, shunchalik video chiqarayotganimga, anaqa shunchalik video chiqarayotganimga поддержка qilinglar, bolalar, iltimos. Va bugun hozirgi videoyim man sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Hozir sizlarga yoqadi deb o'ylayman man. Yoqishi ham, yoqmasligi ham mumkin. Bolalar, iltimos, obunani bosib qo'yinglar, iltimos, bolalar, like bilan obunani bosib qo'yinglar, iltimos. Bolalar, shunchalik mehnat qilayotganimga anaqa qilinglar. Masalan, bugun man rosa charchadim. Bugun musobaqadan kelyapman, bolalar, iltimos. Shunaqa charchab kelyapman. Ikkita bola bilan tushdim. Mandan bolalar, iltimos, lekin. Man o'rnimda bo'lganlarda mana shu yotardinglar. Bolalar, hozir man sizlarga yengil anaqa ko'rsataman. Sizlar anaqa qilib turinglar va hozir bolalar, mana bolalar, man YouTube'ni boshlaganimda nechta edik? Albatta bitta edik. Undan keyinchi o'sha kuni nechta edik? Uchta edik. Beshta bo'ldik, bolalar, tabriklayman o'zimizdan. To'qqizta edik. Emas, bo'ldik. Tabriklayman sizlarni ham o'zimdan. 11ta bo'ldik. Sizlarga katta rahmat, 10tadan oshdik. 14ta bo'ldik. Endi 20taga qadam qo'yish payti keldi. Ammo biza nima qila olmaslik kerak.